uchrashuvda nukus garnizonidagi harbiy qismda xizmat burchini o'tayotgan namanganlik hamda namangan viloyatida xizmat qilayotgan qoraqalpog'istonlik bir guruh askarlar va ularning ota onalari videokonferens aloqa tizimi orqali onlayn diydorlashishdi uchrashuv juda hayajonli va taassurotlarga boy o'tdi ming chaqirim masofadan turib onlayn uchrashuv baxtiga erishgan ota onalar farzandlarining diydorini ekran ortidan ko'rayotgan bo'lsa-da, behad shod etdi suhbat so'zsiz sog'inch va quvonch yoshlari ulandi juda tez fursatda askarlar armiya hayotida toblanib haqiqiy vatan himoyachilariga aylangani qaddi qomatyu dadil so'zlashushlardan sezilib turardi qo'ng'irotlik oddiy askar salomat bazarbayev bilan diydorlashish uchun kelgan ota onasi turmush o'rtog'i va ikki nafar o'g'lining o'zaro suhbati barchani to'lqinlantirib yubordi o'g'lim bilan xat orqali suhbatlashib turardik deydi oddiy askar asadbek uzakbayevning onasi gulbahor xalbayeva onlayn video muloqot tashkil etilganligini eshitib juda xursand bo'ldim harbiy libosdagi o'g'lim bilan suhbatlasha turib ancha o'zgarishlarni ko'rdim u endi erkatoy o'g'il emas balki haqiqiy yurt himoyachisi mas'uliyatli vazifani o'tayotgan askar harbiy hayot tartib intizom er yigitning chinakam hayot maktabi onlayn uchrashuvni tashkil etgan rahbariyatga barcha qoraqalpog'istonlik onalar nomidan samimiy minnatdorchiligimni bildirib qolaman video uchrashuv davomida nukus garnizona ma'naviyat va ma'rifat markazining iste'dodli ijodkorlari tomonidan diltortar kuy navolar yangrab askarlar va ularning ota onalariga xush kayfiyat ulashdi tadbir so'ngida qoraqalpog'istonlik ota onalarga shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'mondonligining tashakkurnomalari va harbiy qismning guldastalari inom etildi